Guys, assalomu alaykum. Welcome to Samarkand. We are in Hartin, Middle East. Judayam soqqali joy. Registonga tashrif buyurdik. Ko'rib turganlaringizdek, gavjum turistlarni qaranglar, soqqalarni qaranglar, mani ko'zim bilan qaranglar. Zo'r под biznes, гостиница joyimizni sotuvga chiqardik. Birga bir ko'rsatib o'tamiz. Qadrli do'stlar, assalomu alaykum va rahmatulloh. Juda ham ko'p mijozlarimiz Registondan под biznes, гостиничный biznes uchun joy topib bering deydi. Mana sizlarga 342 sotix, 3 qavatga bemalol ko'tarasiz. Operator har bir joyni birga bir ko'rsatib o'tamiz. Ta'min uchun qarang, 3 qavatga bemalol ko'tarasiz. Registon poliklinikada ro'parasida, Gabriel Mulaqandovni ko'chasida joylashgan. Bilgan biladi, qadrli do'stlar, 130 ming AQSh dollariga shu xonadonni egasi bo'lishingiz mumkin. Xohlasangiz yashang, xohlasangiz kattagina qilib soqqani bosib гостиничный biznes qilsangiz ham bo'ladi. Bizga muloqot qiling, chiroyli qilib shu xonadonimizni sizga tez orada nomingizga o'tkazib beramiz.